Bana bu tracker birinci priz bölgede, birinci soğuğu bölgede. 10. Oktyabr'dan 10. Noyabr geçe avtomaşina harit kılgın adamlardı. Ana o barabanga taşlanadı. Kim de olmadı kese, 3'te adam olmadılı. Yutuk sohbu gaylanadı, egası gaylanadı. Bitti tracker ve ikide kovar izleyen kanallar izleyen. Kim zor, komentari yozgan ve komentariyası çöt gibi ketgan. Like. Zor bu, like zor yıkkanlarga 5 kişiye sizlikige, 5 kişiye sizlikige 50 dolardan her bittesige bir aman. Şunu kartasını taşıyor. 3000 dolar bile beri var aman. 3000 bile? Ha. Ok, mokri damazlarda 3250 dolar bile beri aman. Kaç bile? 3250 dolar bile. Barça harcadıkları içi de. Ok. Aylık dolabı ise 3 milyon. 60 milyon, 70 milyon geçeyim gelir bize. Kulak da. Şunda, şunda. Korkuyduk hocam, erkin fikir. Hakla gelin çeke yapıracağım o kadar. Bazarda beni özüm diyem aldadılar ki. Ben YouTube'a etken ben. Ben özüm diyem kidir gelin. Ama şimdi ise, beçere bu doğrusunu etsem tuğul diyor öldü. Hamma bu 12 bin'e veri oramız. Özümüz 12 yarım bin'e o gendik şunu. 12 bin 300 bin'e o gendik. Aformutlarımız bile 12 yarım bin'e çıkken. Şimdi o kaldırdı. Kinalgan adam bilsa 3800 dolar bile çıkarıp verim ben. Cüdeyim kinalgan adam bilsa 3000 bin bile çıkarıp verim. Hürmetli aboneçiler, bir tane sayıda ortama lider hafta suyutu demen. En kızığı ekeler kredi başlandı. Yani bankler işleşti başladı. Benim olay hafta kredi tutup maaşına satıp alışı yüzü mümkün. Bugün yengeliydi zoru buladı. En kızığı bozardan ama arzansı kitkeler buladı bu yerde. Hakilagen maaşına izden var. İçki yerine girip tamam malumatlar sizlerge doluk doluk bir yere bitemiz. Bir hak gelin için, bir açıkçası bana. Olman şu yerde, adres için durmanın, adres. Özgürüz Mosu'da. Aha, bu yolda Özgürüz Mosu. Özgürüz Mosu. Bak, Sergili Maşina Bazar'a geliyor işte. Sergili Maşina Bazar'a 200 metre etmezse çap kolumuzda. Çap kolumuzda, bana bu lider avto city var. Sergili Maşina Bazar'dan 200 metre otkundu, kolumuz yetmezse 10 kolda. 10 kolda. Lider avto city ekeler. Daha haklısa hazır içkereye girip doluk malumatlar bir bitemiz. Yengeliydi zor bu. Yine bir nesil ayet bitemiz. İşte priz koyuyam. A prizden var mı? Onu video devamı da etkiler. A video devamı da etkiler. Demek, Mocel'de malumatı koyulgen şekilde. Mocel'de bu. Mocel'de bu. Gel yok. Bu olması videocuda hem kızı buladı. Bu videomuz ekeler fakat yine biz tavsiye kılamız kolaz. Haklıçlar, benim olal kredi tıkı 5 yıl geçer mi? 3 yıldan 5 yıl geçti. 3 yıldan 5 yıl geçti. Benim ola hafta kredi tıkıp haklıken turdaki maşinanı satıp alışıyız. Mümkün. Başladı yakalar. Çok güzel bir şey yok benim. Gavi yok, gavi yok. Sağlık izliyorum. Rüzgatırım ben de. Başka biraz. Böyle ki canımız sık yaka. Benim ola. Ekonomik sıkıda kurulanız. Yine sadece nafsın başında yani. Camry. Camry ama? Evet, evet. Bolar mı? Amalli mi zaka? Amalli. Hazır bollar kegen, bir siyomka varışım gerek. Bir alakalı bizdikleri yapıyordu ya, tanışacak, minik görüp salondan. Hake bitiremez. Bitirmeydik onlar sen yok ki, bilez ki. Lübü işte bitiremez ki, benim talık lübü mü sen bitiremem ben? Boşluyumuz mu? Assalamu aleyküm, aziz yurttaşlar. Bana sizler bilen, bana bugün görüşüp durganımdan yana bag'oyatda xursandman. Mana bittasi Bek Buxoro kanalidan, mana bittasi Afsona TV kanalidan. Xo'p. Demak, savol yangiliklar qanaqadir, savol javoblar bo'lsa, menlik bemalol berasizlar. Yangiliklarimiz juda ham bisyor, juda ham ko'p. 10 ta yangiligimiz bordi. 10 ta yangiligimizdan xohlaganlaringizga bitta-bitta savol beraversangiz, bitta-bitta javob beraveramanda. Savol berasizlar mı? Yo, özüm savol berib, özüm javob berib. Narxlar haqida bir tanishtiraylik. En qizig'i shu hozir. Narxlar sinib ketgan ku narxlar. O'sha sindirib. Narxlar singanda, lekin bu bir hafta 10 kunga lekin. Bir hafta 10 kundan keyin narxlar yana ko'tarilishi mumkin. Aniq. Aniq mı? 90% aniq. Endi sizler savol berishlaringiz kerak-da. Foydalanish kerak ekan-da hozir bo'lmasa. Foydalanib qolish kerak. Hozir negativchilar, ana osmonga qarab yotganlar aytishi mümkün. Rahmon aka, siz nimaga asoslanib yana narxlar ko'tariladi deb turibsiz, deb aytishi mümkün. Yoki yaxshi o'zimizni bir aka-ukalarimiz aytishi mümkün. Aka, nima uchun narxlar ko'tariladi deb turibsiz, deyishi mümkün.
Onu özüge yarışa sebepleri var. Sebepleri neyse birgelikte video devamında kuzatıp orasılar. Aytamız onu nime uçun tüşünü ve nime uçun avtomaşineler kütarlışına. Hamasını bir boşudan aytıp boramız. Özü odam sırası gocun boptu ya. Kaçandan boşlandı ki avtokredi? Birinci, keçe boşlandı. 9. oktyabr. Bugün bana 10. oktyabr. Hop. Hozir esimda qolgan 5-6 ta yangiliklarimiz bor, shularni aytib o'taraman. Birinchi yangiligimiz avtomashinalarda tan narxini singani haqida, nechta pul bo'lgani haqida, arzonlashgani haqida batafsil ma'lumot berib boraman. Ikkinchisi prizlarimiz haqida. I prizdan bormi? Yomon priz, prizni bor-ku, yomoni bor. Bespплатный. Shunaqa priz qo'yaman. Kimda omadi kelsa, bitta treker İkide kobold koyaman, padarkasiga. Şuna grif, sovg'asiga. Sotib olgan insonlar bo'lsa kerak. Avtomashina xarid qilganlarga ularni hammasini alohida aytib o'tamiz. İkincisi, priz haqida bo'ladi. Uchinchisi, meni bobigim yo'qolib qoldi. Bobigimiz bor edi, bilasizlar ha? Ha, apchalka. Ha, unga $500 kim menga olib kelib bersa, $500 beraman. Ha, bobigim olib kelib bersa. Bobigimni olib kelib bersalar. Boshqa olib kelib bersa bo'lmaydi. Ha, yo'q, endi mana shu bobigim kerak. Ha, bo'ldi, gap. U haqida bo'ladi. Uchinchisi, nima uchun narxlar tushyapti-yu, nima uchun narxlar yana ko'tarilyapti? Shular haqida savol-javob bo'ladi. To'rtinchisi, ish qilib, xullas savol-javoblarimiz juda ham ko'p. Birgalikda yurtdoshlar kuzatib borasizlar, savol beraverasizlar, javobini berib boraveraman birgalikda. Bo'laveradi. Kichkintoy olsa bo'lmaydimi? Aka, avtokredit ochilganiga yarasha boshlang'ich to'lovlari arzonladimi? Nima deydi, yurtdoshlarimiz uchun qulayliklar yaratildimi? Shularga bir ma'lumot bersangiz. Ozgina ma'lum miqdorda bankda arzonladi, ma'lum miqdorda bosh to'lov 15% bo'ldi. 20% chiqqandi, 15% bo'ldi. Foizlari esa, bank foizlari esa shu 27.99% da tashkil qiladi, yillik foizi. Xo'p, 12 viloyatga ham beriladi. Men shu narsani bildim, Capital Bank liderga o'xshab birinchi o'rinda ekan. Chunki biz qiynalib qolganda mana Capital Bank yopilganda 8 ta bankka bordim, 8 ta bankka 80 xil hujjat kerak. Birisiga borsang viloyatga berilmaydi deydi. Birisiga borsang oylik ish haqqi kerak deydi. Birisiga borsang hamma narsang bo'lsa bosh to'loving 40% deydi. 40% bor odam Matiz Spark bo'lsa ham olib minadi u. Gentrani 40%ini to'laydigan bo'lsa oldindan 8000 10000 dollar to'la deyapti misol. O 8000 10000 dollar hammada ham yo'q-ku misol. Odamlar 4-5000 dollar bilan olgisi kelyapti mashin. Ana shunaqa, shu uchun men shu narsani bildim. Capital Bank yopildi. To'g'risini aytsam, odamlar rosa sog'inib qolishdi. Mashin haydash juda ham ko'pchilik odam intizorlik bilan kutib turgandi. Oldindan 4-5 ming dollar bilan ko'pchilikka mashina kerak ekan. Mana isboti, kecha ochildik. Kechani o'ziga 12 ta 13 ta mashin ketdi. Mana bugunda o'ziga 15 ta oshiq mashin ko'tarilayotgandi uja. Ha, uji ketdi deyapman-ku yana. Bo'lmasa bir narx-navoz bilan bitta tanishtiraylik buni. Ochilganini Xalq Capital Bankni ochilganini bilib uji kelish boshladi. Ha, mana shuncha xalq ko'rdingiz-ku mana. Ko'chalarda oldingiz mana shuncha odamlar mana bu xalq bekorga emas mana shuncha odam. Ko'pchilik o'zimga telefon qiladi. Rahmonal akada shuna agar Toshkentga borib musobaqaga yuribdi. Toshkentga borib tushmoqchiman. Rahmonal akadan bir mashina minib uyimga viloyatga kelmoqchiman degan savollar ko'pchilikni tashkil qiladi. Shulardan bir ma'lumot berasiz, masalan, jetlar boshlanishi nechta pulga chiqadi? Hammasini aytamiz. Hammasini aytamiz. Ma'lumot berasiz. Undan oldin bir narsani so'ramoqchiman. Viloyatdan keladiganlar ham endi hammaga ham Toshkent shahariga yotoq joyisi, og'aynisi yo'q, qarindoshi yo'q. Bu yerga kelgan. Mana biz qarindoshda, biz og'aynimiz. Kelaversinlar. Bemalol. Tekin gasinsa. Gasinsa tekin. Lyuboy shu meni deb mana shu yerga keladigan lyuboy mehmonlarimizga, akukalarimizga mana shu mashin olaman deb niyat qilib, meni deb mana shu yerga keldimi? Shularni men ko'ksidan itarib yoki bo'lmasam qayerga borsang bor deb qo'ymayman. Albatta gasinsasi tekin. Abetigacha qilib beraman kerak bo'lsa. Yana mashinalar ham qo'yib beriladi. Ha, ko'k pasporti bilan keladi. O'zbekistonning pasporti bilan, ko'k pasporti bilan.
ayolini roziligi kerak bo'ladi uylangan bo'lsa, sherdan turib viloyatda ayoli любой notarisga borib rozilik arizasini bersa ham bo'laveradi. Kelib ketishi shart emas. Ha, bir barmoq bosadi, xotini boradi, bu yerdan ishi bitib qo'yaveradi. Sarson bo'lib yurmaydi. Keyin mana bizda mana shu narsani mana ko'p avtokreditchilarni kuzatamiz, misol baribir hamma bir-birini kuzatadi. Men kuzatishimdan maqsad nima? Necha pul bilan chiqaryaptilar, mashinalarini tan narxi necha pul berilyapti? Ana shu narsalar bilan qiziqaman. Shtobi biz birovlardan qimmat sotib qo'ymaylik deb turib shu narsani aytib o'tishim kerakki, ko'p joylarda 90%, 85-90% avtokreditlarda 14% deb turib yolg'on gapiradilar foizlarda. Bo'lmagan foiz, 20% ham yo'q foiz, 28% eng o'lgan avtokreditda foiz 28% yillik foiz. Bu birinchisi aziz yurtdoshlar. Xo'p, keyin bosh to'lovi 3000 bilan chiqadi, 2500 bilan chiqadi dedi-ku, u ham yolg'on. U chiqadi, rost, lekin rasxodlarsiz chiqadi. Haqiqiy bosh to'lovi barcha rasxodlari bilan aytaydigan, menimcha bir 3-4 ta odam bo'lsa, O'zbekiston, masalan, Toshkent bo'yicha bittasi, masalan, men. Anig'ini aytaman, misol men o'zimni maqtab turganim yo'q, men tilimga javob beraman. Mana sizlarga biror marta sizlarni uyantirmaganman, bilasizlar. Любой vaqt, masalan, mana shu YouTube'ga chiqarsak, o'sha so'zimizga javob berganmiz. Yo, meni orqamdan biror marta gap eshitmagansizlar, to'g'rimi? Yo, noto'g'ri qildi, aldadi, boruvdik, aytgan so'zi yolg'on ekan deb aytilmagan. To'g'risida, men shu videoni qo'ygandan keyin odam uyalmaydigan qilib qo'yish kerak videoni. Albatta. To'g'risida, men shu aytgan har bitta narx navolarimiz bu bir sim oshiqcha to'lamaydilar. Choyi, kofesi, suvgacha hammasi ichida. Bir sim to'lamaydi. Afarmeniyasi, nomeri, texpasportigacha hammasi ichida. Ortiqcha bir sim to'lanmaydi. Endi ba'zi bir ana negativchilar bor. Ularga shunday so'zlar yoqar ekan. Aka deyapti, mana yozgan kommentariyada ana balon joyda 3000 deyapti-ku. A sen bir borib ko'r, 3000 berginda. Yangi Gentra 5 probekti qani nomingga aformut qilaman deb ko'rqani keyin aytadi yana 1000 dollar rasxoting bor dedi. Aformulaying dedi, nomer dedi. Biz aytmaganmiz. Biz 3000 bilan chiqadi deganmiz. Haqiqatan chiqadi 3000 bilan. Lekin rasxodlarsiz. Ular rasxodlari bilan deb aytib yormaydi-da u yerga. Pomer, hamma yo'g'i bor. U yerga aytadi, mana shu mashina 3000 bilan chiqadi dedi, bo'ldi. O'ldan u ko'rib turgan odam o'yladiki, bo'ldi 3000 bilan olib kelaman. Yo'q, uni izi bor-da, uni keyin. Uni davomi bor. Uni davomini esa kelgandan keyin qancha qilig'i bo'lsa qilaveradilar. Shuning uchun aziz yurtdoshlar, manzilda adashib qolmanglar. Aniq, to'g'ri bo'lgan joyga harakat qilinglar. Men klient aytayman-ku, men oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. Imkoniyat odamzodni masalan 10 million oyiga topsa 5 millionlik avtokredit olsa yarashadi. Albatta. Lekin oyiga 5-6 million pul topaman deb turib, topib 4-5 millionlik avtokredit olishlarini maslahat bermayman. Avtokredit bu oson narsa emas. Shuncha pulimiz bo'lgani bilan hattoki o'zimiz qiynalib qolamiz. Qo'rqqanning ko'ziga dedi, har balo ko'rinadi dedi. Qo'rqmaslik kerak, lekin oyiga topadigan daromadi yaxshi bo'lish kerak. 10 million topsa 4-5 millionlik avtokredit olsa bo'ladi. Lekin qiynalmaydi-da do'stlar. Lekin 4-5 million topaman deb yo Yandex qilaman deb turib, yoki nimagadir ishonib, qaysidir do'stiga ishonib, ko'pchiliklariga aytadi, masalan, men berib turaman pul deydi, boshqa deydi, sen olaver deydi. Unday yigitlarni ko'piga aytaman, ishonma deyman. Amakimning o'g'li shunday dedi. Ko'rmaguncha. Ha, ko'rmaguncha qo'lingga pul olmaguncha ishonma deyman. Noto'g'ri aytib turgandir deyman, yo uni ham ishi o'xshamay qolishi mumkin. Birovga qarab va'da berib qo'yma deyman. Xuddi o'shanda aziz yurtdoshlar, bu avtokredit oson narsa emas. Imkoniyat bo'lsagina bir sizga, ha, sizga yordam beradigan aka-ukangiz yoningizda bo'lishini aniq 1000%, 99% emas, 1000% aka-ukasi podeshka beradigan bo'lsa, oilada 2-3 odam ishlab turgan bo'lsa, xudo ko'rsatmasin kasal bo'lib qolganda yoki bir og'rinib qolganda issiq jon, o'shanday holatlarda siz uchun kreditingizni to'lab tura oladigan inson bo'lsagina
avtokredit olishlaringizni maslahat beraman. Nimaga? Olgan narsang olgan joyiga qoladi dedi. Qadimlar bekorga aytmaydi-da. Ana naql bor-ku, xotin olsang xotining foydaga qoladi dedi. Qarzga olsang dedi. To'g'ri emasmi? Aka, nimami u? Hozir tashqaridan kelyapman. Tracker ustiga nimalar bantiklar taqib bir surprizga o'xshatib chiqarib qo'ysin, nima? O, bu endi ketdik, mayli, uni ham aytamiz, mayli, qo'ymadlaring. Qarang, bunday qilamiz. Mana endi faqat yurtdoshlar ana nima deydi, katta gapiryapti, maqtanyapti deb ba'zilar ana negativchilar aytadi-da. Bo'lmasa meni tushunadigan, o'zi qalbi toza, yuragi toza, yaxshi insonlar, masalan men mana ko'chalarda yurganimda hammasi aka sizni kuzatib boramiz, sizni yaxshi bilamiz, YouTube'da postoyanno kuzatamiz deyishadi. Rahmat, mana hozir ham shular yana har bitta videomni kuzatib o'tirishar ekan. Hattoki mana chet el safarlariga borib keldim, borgunimcha ham shu gap, qaytgunimcha ham, hattoki aeroportlarda tamojindagi yigitlar hammasi Rahmon aka sizni tanib turibmiz deb turibdi. Mana shu yigitlar yana videomni ko'rib turibdi. Rahmat. Meni kuzatib, to'g'ri fikrda bo'lganlaringiz uchun rahmat yigitlar. Aka, hali endi bir adresni o'zingizga qadrimni tushuntiring. Adres Chilonzordan mana Yuzhniy vokzaldan Sergeliga qarab kelaverishda, Sergeli mashina bozor. Qadimgi eski mashina bozorga qarab yuraverishda mana most, yangi most hozir qo'yilgan, yangi most. Shu mostdan shuna o'tishi bilan chap qo'l tarafda o'zi bitta sariq lider bitta ekan. Toshkentda hamma joyini aylanib chiqdim. Bitta ekan. Chunki ikkinchi hafta salon ochamiz deb turib qidirdik. Bitta ekan. Shu uchun bu sariq zaniya bo'ladi. Chap qo'l taraflaringizda bo'ladi. Chap qo'l taraflaringizda bo'ladi. Bir 200 metr o'tgandan keyin o'ng qo'l tarafda esa mashina bozori bo'ladi. Sergeli mashina bozori bo'ladi. Albatta. Xo'p, endi podarga ham bir tushuntiring. Endi mana qarang, mana sizlarga oddiy tushuntiraman. Xo'p. Yurtdoshlarimiz, ko'p do'stlarimiz oddiy misol hali nomi taralmagan yoki bir ikkita mashinasi bor, bir 10 ta telefon qo'yib qo'ygan odamlarga ishonib, bonuslar beraman, palon qilaman desa, tirik qilib berdan. Jonga tegding. Gapiraverib. Qoladi. Qolaversan bemalol. Biz dehqonchasiga olamiz dedik-ku, to'g'rimi? Ya, olib kelib, shu gapni bo'laveradi, kichkintoy. Pipi. Gapni bo'laveradi. Endi mayli, yurtdoshlar. Uni ham to'g'ri tushunaylik. U premier efir qilib turibdi. Premier efirda hozir do'stlarimiz, ular ba'zilari savol berib turibdi, shunga u javob berib turibdi-da. Albatta. Xo'p. O'shanda bitta ikkita mashinasi bormi, yo'qmi, bir 10 ta telefonni qo'ygan odamlarga xalqimiz shuncha podeshga berib ishonib turibdi, gap bo'lishi mumkin emas. Endi men borini bor aytishim kerak. Mana avtomashinamizni ayolimga olib berganman. Ayolimga olib bergan avtomashinamni mana bu nomerini o'zi 12-13 ming dollar turadi. Mana shu nomerda o'zi. Faqat nima deydi? Katta gapiryapti demanglar, noto'g'ri tushunmanglar. Men aytmoqchi bo'lgan nima? Oddiy nomerda 10-12 ming dollarga olgandan keyin yurtdoshlarimizga 2-3 ta mashina sovg'a qila olmaymizmi? Shuncha pul topib turib. Mana bu tracker birinchi priz bo'ladi, birinchi sovg'a bo'ladi. 10-oktyabrdan 10-noyabrgacha avtomashina xarid qilgan odamlarni ana u barabanga tashlanadi. Kimni omadi kelsa, 3 ta odam omadli yutuq sohibiga aylanadi, egasiga aylanadi. Bitta tracker va 2 ta Cobalt qo'yaman. Cobaltimiz esa bittasi Dartmon Blue bo'ladi, bittasi Zeus nima? Zeus svet bo'ladi. Bu avtomat bo'ladimi, mexanik? Avtomat bo'ladi. Yutuqlar hammasi avtomat. Hammasi avtomat. Berganga qarasha, qo'yini berdi, ipini bermadi dedik-ku, unaqa bo'lib qolmasin-da, avtomatidan beramiz. Nima dedilaringiz? Zo'r. Ana 3 ta avtomashina faqat 10-noyabrgacha o'ylanadi. Bemalol bir yangi, buni endi shuncha ketganini biri deb turib nima qildik? Mana 130 dona, 150 dona avtomashinamiz bor. Bor yo'q 1.5 ming dollardan kuyib turibmiz hozir. Biz 20 kun oldin olingan avtomashinalar edi bular barchasi. 20 kun oldin olingandi. Endi o'ylab ko'ring. 20 kun oldin
Kobuzlarda özümüz 15.5 bin alıp 16.5 bin, 16 bin'den satıp duruyorduk. Halış kobuzlar 14.000 dolar, 14.200 dolar böp gitti. 1.500 dolar çıştırdı da. Elbette. Doğru mu esma? Topa doğru. Ayında 1.500 dolardan 150 dona maaşını kısablayın, 150.000-200.000 dolara küyüp durupmaz. Ayında fayda kıgenden ki zararan bölet de. Topa doğru. Doğru mu esma? Şunca fayda kıldık. Misal, ayıge normalini pul toptuk Allah'a şükür. Fayda bilen zarar bölet de bari var. Çünkü şunca ketkendi böyle dedik de, bitti bana tracker bilen iki de kobut avtomaşinasını prizge koydum. Avtomat ilk koyan. Huda olasa. Şimdi bir yerde az yurttaşlar, bu ait durgan hazır avtomaşinalarda tan narkı bilen hammanı tanıştıramız. Boş tölovu ve aylık tölovu bilen. Bu ait durgan narsamını ben 10 gün yine, bir hafta yine uçlap duramam. Özümde bor avtomaşinalarda satıp tügat günce, sababı satıp tügat günümce ucu nak navolar kötarılışı anık avtomaşinalar 98% 99% deyip ayıt olamam. Maile 1% indi Allah'tan. Ayıtı bu miydi? Yine banklarda yok taşısa yine düşüp yetişi mümkün. Salonlarda yok taşısa yine düşüp yetişi mümkün. Şunu hesabıga düştü mü hazır? Bank yapılganı hesabı? Bank yapılganı hesabıga düştü. Çünkü endi hozir men aytayapmanki sabablarini buni keskin o'tirib chotki podrobni tushuntirib beraman hammasini. Hozir yurtdoshlar zerikib qolmasligi uchun kelinglar mashinalarni bir bosh to'lovini bir sindirib beramiz, ha? Nima dedilaringiz? Ha, juda yaxshi. Qo'yamizmi? Xaridorlarga, mijozlarga pollik zarar ko'rib turgan bo'lsam ham, lider boshidan berib kelgan pollik bilan biysan. Oxirigacha beradi pollik bilan biysan. Yengilgen kuraşka tövbesiydi ki. Elbette. Doğru mu asma? Veramız. Polik'den veramız, bizimden veramız. Yürek'den o. Zarar kısaman veraman. Polik bilen bizim, gelsinse tekin. Lider'de her doyum tekin unarsalar. Biz ülkeye nasıl görüyorsun? İşte yakşı mı? Sağlık izler mi? Yakşı geldiniz mi? Sabar gibi varıp gitmişsin. Şimdi, öz istiniş mi? Çarçama geliyorsun mu? Böyle bir tehlike geldim, oğlumla kevurdum. Sizi sır az, sizi sır az tanıdım. Sağlık izler mi? Ödüyen kalı kuda zor asır adı. Doğru kıldı mı? Doğru kıldı mı? Aittim ki. Ama kim moşun topken iken, o lüksan mı? Kayırdan da topu duyuzu. Belki çekinde zakalatların biri. Ama bu işken iken. Benim de bitten arsa da. Aylık doluğu da. Bu oğlum ikincisi. Aylık doluğu da. 5.660.000 çıkarı bir işken. Moşuna nakı tırıptı. Dokumentga 165 milyon kiritgan. Kiritgan. Bu yoqqa endi aytibdi, 100 shunda oylik to'lov 5 milyon 600 mingdan chiqqan. Men mashina tan narxini kiritinglar dedim 13 ming dedi. Shuni ayting. Siz aytsiz, zev surang. Ha, ha, ha. Avtomat. Lekin pul edingizmi? Ha. Pul edingizmi? O'ta o'shanisi. 13 ming narxi o'shan narxi. Shunda. Kiritganimda 4.660 milyondan çıktı. Endi sizge bilinmeydi, o gün adamge bilinmeydi. 60 ayda 1 milyondan 60 milyon. Ondan hem kim farkladı gerek olsa. O kış dersemez. Ama kim o lüksen bir maaşın topken ikenler. Kobol. Sizde var mı? Halika öyleyse adamdı ki. Bilas mı? Biz Ruslarda halol diyemiz ki. Doğru mu? Cesni diyemiz. Aldamaydı diyemiz. Ama kim etti bula aldamaydı ki o kişiydi. Bola mı dedi. Şunu habere vermeyin dedi. Ama ettim böyle ama ki sizge yokkan bölse dedim, bollardı yuvardım, bordular, ot geldiler. Boşunda ucu hüccetlerini kli yapmış, bir de dokumentlerini de. Köyünümde bir orada da bolam dedi, senge dedi, malina op geldim dedi. Malina boğumuz bor dedi, özü ama ki, akayız, özü YouTube'larga çıkan ikenler, televizörlerge, ha? Oğlum dedi, senge malina op geldim dedi, bir ne ettim, ama ki dedim, bari bir yaş katta dedim, aldap koymasınlar dedim de. Ama ki dedim, maşinizi bir tek şirttireyi dedim. Nemege oğlum dedi. Ben dedim, bir tek şirttireyi şu maşinizi dedim. Bari bir siz olay yapsınız, ertege dedim. Oğullarıyız gelip, maile Rahmanak'a dodam yaş katta odam, olay etken iken. Siz boru deyiz, çerge. Bir körseyiz, bölerdi ki degen yaptı. İşte komayı dedim de, bir tek şirinler dedim, tek şirttireydim. Olduları ponu koyulgen iken maşında. Bana etsin. Doğru mu ota? Çünkü hazır.
Doğru mu Otacan? Şunu da mertim. Ota dedim bu maşında olmayın dedim. Bu ulengen maşını eken dedim. Siz de aldattı bunlar dedim. Bu mazam endi otamda o'z topgan mashinada. Prosta endi narsal arzonroq bo'lsin deb turib harakat qilgan ekanlar. Bizda unday mashina yo'q-ku ota. To o'sha kuni aytdim-ku bizda arzonroq mashina yo'q ota jon deb. Probeg kamida. Shunaqa qilib atkas qilib yubordik. Men otamga aytdim, yangisini oling, hamma narsani dedim. Bolalar mehnat qilyapti, xudoga shukr, yangisini oling dedim. Kecha bir keluvdim siz safarda ekansiz, hamma dedim. Mana endi sherdamiz-ku. Xizmat bo'lsa sherdamiz ota jon. Qarasin bolalar. Bolalar bir qara qara o'ringlar. Zoirjon. Dodam tanidingmi? Bilaman. To'rangini betorang qilib gal qilasan. Iloji bo'lsa ko'k yo stalnoy. Hozir. Labba. Qaysini? Gaplashmadingizmi bolalar bilan? Zoirjon, Tohirjon, mana akamga buni arzonroq qilib beringlar mana uni. Ko'zlari bilan bu amerikanki ekan. Shu yoqib turibdimi? Bo'ldi, narxini arzon qilib beradilar. Qilib ber arzon, qilib ber. Demak, aziz yurtdoshlar, mashinalarda bosh to'lovi va oylik to'lovi haqida tanishtirib boramiz sizlarni. Xo'p, ara arasida esa boyagidek gurungni urib boraveramiz ara arasida. Gentramiz, bes probek, yurilmagan, oq, qora, ful, nul. Abesi bor, lyuki bor, maytofonigacha qilib beramiz. Maytofoni bo'lmasa monitorni qo'yib beramiz. Monitor kerak emas desa maytofonni qo'ydirib beramiz. Eng oxirgi pozitsiyasi, style pozitsiyasi $5,000 bilan chiqadi. $5,000 bilan оформление, номер, техпаспорт, запрет, sug'urta hammasi ichida. Shu $5,000ni ichida oq bilan qora svetiga faqat oylik to'lov esa $5,800,000 so'mni tashkil qiladi. Har oyiga. Har oyiga 5,800,000. 5 yillik. Sizda bormi mashinalar 18,000, 19,000 sotib turgan vaqtimizda tan narxi oylik to'lovi 6,5 milliondan tushardi. Sizda bormi? Hozir 5,800,000dan tushib turibdi. Oldindan esa $5,000 bilan chiqib turibdi. Barcha rasxodlari ichida. Ichida. Endi esa Cobalt avtomashinalarimiz bilan tanishtiramiz yurtdoshlarni. Bu avtomashinamiz nechta bilan chiqarib beramiz, Nina? Nima deysan? Arzon chiqarib beramizmi? Ha? Mayli. Xo'p, mamus svet, zev svet boshidan $4,000 bilan chiqarib beraman. Aha. Mayli, sal qiynalgan odam bo'lsa $3,800 bilan chiqarib beraman. Juda ham qiynalgan odam bo'lsa $3,500 bilan chiqarib beraman. Faqat uni o'zimga uchrashib qolsalar, oylik to'lovi esa $4,950,000 so'mni tashkil qiladi oylik to'lovi. $4,900,000 $5,500,000dan da oldingi to'lovlar oylik to'lovi $5,500,000. Boshidan esa $4,500,000 edi. Bilasizmi, kobotlarda. Oxiriga oldiroq. Ha. Bu hozir narxlar tushib ketganini hisobiga shunaqa bo'lib turibdi. Oylik to'lovi esa $4,950,000. Bosh to'lov esa $3,800-$4,000 bilan chiqarib beramiz. Ja qiynalgan odam bo'lsa $3,500 bilan ham chiqarib beraman. Kelib, Darkmon Blue i yana qarang, Saka diska, ABS, avtomat, mexanik deb turganim yo'q mana do'stlar. Birovlarga o'xshab chalg'itmayman men mana aka. Bemalol. Demak, bunga ham magnitofon qo'shib beramiz ichida, shunda. Ulardan aylansin. Mana arqa oynalarigacha tonirovka. Style variantini beraman mana style'ini. Style variantini beramiz mana aka do'stlar. Bemalol. Mana bu sveti ham bor mana. Bu ham avtomat mana aka. 0 mana, keyin ko'ringlar mana 0, 27 km, 7 km, 10 km. Bu nimada kelgan bu? Ha? Nimada kelgan bu? Trallerda. Avtosalondan to'g'ri. Ha, to'g'ri. To'g'ri trallerda keladi bular hammasi. Ha, trallerda kelgan. Trallerda jiganim, bizlar bilasiz-ku. Aziz yurtdoshlar, sarson bo'lib aldanib qolmanglar. Mana shunday mashinalar bor, bolalar haydab kelyapti. Kilometriga garantiya bera olmay turgan joylar bor. Biz ko'rib turibmiz. Men har bir mashinalarni ko'rib, tekshirtirib olamiz. Bilmabmiz, shogirdimiz ko'rmabdi-kan.
deb o'zimizni ana nima deydi, loh yasab olmaymiz o'zimizdan anaqa nima deydi, sodda becharani yasab olmaymiz. Nimaga? Shuncha ishni qilgandan keyin, shuncha mashinani oldi sotdi qilgandan keyin har baloni tushunish kerak. Mashinchi odam. To'g'risida men bilmayapman, tushunmayapman degan gap noto'g'ri gap. Har baloni biladilar, har baloni tushunadilar. Shu uchun olayotgan mashinalaringiz aniq bo'lish kerak. O'shanga e'tibor beringizlar yurtdoshlar. Bu svet bilan bu svet xuddi shunday arzon qilib beriladi. Endi esa Nexa 3imiz bor. Buni ham gapirib o'tayman. Albatta. Bu mashinalarimiz o'zi 23 yil olindi, 2 oy oldin olindi. Bechora bir 20 ta olindi, 2 oydan beri yotibdi. Bir 4 tami qoldi. To'g'risida men nima deyman, odamlarga o'xshab qolmadi. Mana oxirgisi tezroq olinglar deb maqtamayman. Mexanika 23 yil oldik, bir 2 oy oldin oldik, lekin zaxirada skladda qolib ketgan mashinalarni berdilar. Texpasport 2022 buni. Bitta mana shu mashinalarimdagi, Nexa uchlarimdagi 22. Qolgan hamma mashinam 23. Buni bozorlarda, ba'zi joylarda 22 23 deb aldashadi. Unaqa emas, bu 22. Bo'ldi, tamom. 22 23 degan gap yo'q u. 23 ta chiqmagan u. 23 ta yo'q, chiqqani bor, juda ham kam. Biz ham 23 ta oldik, manaka. 3-chi oy 14-chi soda chiqqan. Nimadan? Zavoddan oldik. Lekin kuzov ham, mashina ham 22 yil. Lekin biz 23 ta oldik. Lekin 22 yil. Texpasport uning 22. Texpasport 22. Lekin shunday holatlarni ko'rdik. Texpasportini 23 qilib beradi. Bir nomer almashtirgandan keyin yana 22 bo'lib qoladi. Tushuntirsizmi? Qari kampirdan tortib zakoni qilib beradi-da, uyga bor, bitta o'tsang yana momo bo'lib qoladi-ku, xuddi shunaqa narsada. Bu qanchadan chiqyapti shunda? Ha? Buni qanchadan chiqyapti endi? Buni 4200 dollar, 4000 dollar bilan beriladi. Oylik to'lovi esa 4 million so'mda tashkil qiladi. Bu arzon ekan. Ha, 4 million so'm nima hozir aka? O'ynab to'lasa bo'ladi. To'g'risi. Endi u ham boyagida aytib turganimda 2-3 ta odam oilada ishlasa, atak 4 million oylik turib olib turgan odamga men avtokreditni maslahat bermayman do'stlar. O'ylanib qilinglar. 7 o'lchab 1 keskin degan naql bekorga emas, aziz yurtdoshlar. To'g'risi eslab ko'ringlar, naqllar bekorga emas. Qadimlardan qolgan ota-bobolarimiz aytib kelayotgan naqllar, bular har bittasi ma'noli va aniq va fakt gaplar. Shu uchun aziz yurtdoshlar, imkoniyat bormi? Ko'ngil urdimi? Yurak urib turibdimi? To'lash imkoniyat bormi? Qo'rqmay bosinglar. Yordam beradigan odam bo'lsagina. Agar ikkilanib turgan bo'lsangiz, yordam beradigan odamingiz bo'lmasa, unda yana ozgina ishlab, harakat qilib, naqd pulga olishga harakat qilingizlar. Avtokreditga qiynalib qolmaysizlar yurtdoshlar. Xo'p, 2-3 ta bolalari bor, ishlab turgan odamlar qo'rqmasin. Bemalol olaversin. Olaversin, ha? To'g'risi. Bu avtomashinalarimiz esa 2023 yil 5 probek. Xo'p, bittasini oynasi mana bundaqa, mana style, polni, tonirovkalik, bittasini kelsa mana bundaqa oddiy abishni. Bittasida abes bor, bittasida bez abes. 2023 5 probek mexanika gentralar, mexanika. Xo'sh, bu avtomashinalarimiz esa 4300 dollar bilan beramiz. 4300. 4300 dollar bilan. Matiz beryapti hozir. Matiz bermayapti. Matizlar ham 6,5 ming olib keldi bitta. Shogirdimiz borib matiz olib kelibdi 6,5 mingga. Matiz 6,5 ming olib kelibdi. Ha. Mayli, endi nima deydi? Har kim imkoniyati yetganini oladi deydi. To'ppa-to'g'ri. Xo'p. 4300 dollar bilan beriladi. Boshlanish to'lovi hamma bosh to'lov hammasi ichida. Xolasalar ba'zi joylarga o'xshab ozgina aldayman, keyin to'g'rilayman lekin. To'g'rilab aytaman. Chunki bari aldash menga yarashmaydi. To'g'ri ham kelmaydi. 3300 dollar bilan chiqadi. Bemalol aziz yurtdoshlar kelib olib ketishlaring mumkin. Deb aytishim mumkin. Lekin undaqa emas. Uni keyin rasxoti bor. Afarmena, nomer, texpasport, sug'urtasi bor. Shuning uchun 4300 dollar bilan konkret chiqadi. Boshqa ortiqcha bir sim
to'lamaydi. 4300 dollar bo'lsa, yoniga bir 100 dollar olib kelsa, 100 dollar. Bir mayda-chuyda bir sog'i salom olib ketishi mumkin. Gasinsasi tekin. Abet sherdan 20 litr benzinni quyib beramiz. O'sha 100 dollarning ichidan bir 40-50 litr benzin quysa, xolosa Xorazmga, xolosa Surxondaryoga yetib ola oladi. Bemalol. 60 litr polni bak benzin bilan polni Surxondaryoga yetib bora oladi. Xohlagan viloyatiga bora oladi. Polni bak benzin bilan. Bular mexanika-ku, kamida. Shuning uchun 23 mingga? Ha. Oylik to'lov qana bo'lyapti endi aka? Shahzodjon. Shahzod, xo'p, stopdimi? Aziz yurtdoshlar, bo'ladigan gapni gapirishimiz kerak. Aniq gapni biz yurtdoshlarni sarson qilib aldi. Aka, bular 23 mingda shunda? Hı? 23 mi bular? Ha, yo'q. Bular 23, bez probek, 0 avtomashinalar. Xo'p. Demak, 4300 dollar bosh to'lovi, oylik to'lovi esa 4 million 794 ming so'mni tashkil qiladi. Bemalol kelib olib ketishlaringiz mumkin. Va'da qilingandek, gasinsa benzin poliglari tekin. Endi esa mana sparklarimiz bor. Sparklarimiz bor. Bu sparklarimiz rabochi bo'lganligi uchun ozgina yurilgan probegli. Shuning uchun bularni har bittasini men narxini aytib chiqadigan bo'lsam, ertalabgacha narx aytib chiqishimiz kerak. Mana 21-yil spark, buni esa bitta Akmaljon degan kuyovimiz bor, buni ozgina ishonuvchan yigit, shuni aldab buni 23-yil deb sotdilar. Texpasporti 23 edi. Biz aformat qilib olgandan keyin 21 deb berdilar. 2 yilga? Ha, kidirdilar. Shuning uchun mayli, biz aldansak ham biz yurtdoshlarni shunday aldanishini xohlamaymiz. 21-yil deb yozib qo'yibmiz ana mashina. Mashina lekin yurilmagan 0 mana. Ko'rsataman. Любой joyga borsinlar, mashina 21. Prosta tanish bilish qilib 70 kilometr yurib turibdi mashinani aka. Ha, 70 kilometr yurib. 70 kilometr yurib turibdi. 21 yangi. 21 yangi, bez probek, 0 narsa. Buni lekin bizga sotganda 23, 22, 23 deb sotishdi. Biz oldik, mayli endi nima deydi? Foyda bor joyda zarar bo'ladi. O'shanday nomard insonlarni Alloh jazosini bersin. Odamlarni, xalqni aldab, narsa sotganlarni albatta nima qiladi? Teshib chiqadi. Bir joydan bo'lmasa, bir joydan teshib chiqadi. Bu narx qancha bo'lyapti endi? Buni narxi necha pul ekan buni narxi? Narxini aytib ketaveramiz narxini. O'rtacha hisobda. Qancha? Necha pul? 12 mingga berib yuboramiz. O'zimiz 12,5 mingga olgandik shuni. 12300 ga olganmiz, aformatlarimiz bilan 12,5 mingga tushgan. Endi u qoldi u davrda. Chunki 22 deb 23 deb bizga sotgandi-ku. Endi esa bu 21-yil bo'lib chiqdi. Tex pasport olganimizda egasiga telefon qilsak, u yoqqa qarab, bu yoqqa qarab men ham bilmaganman, menga shunday berishgan deb turib o'yin qildi. Haliga stillar, o'yinchilar bor-ku, o'sha o'yinchilarni o'yinni qilishdi. Mayli, biz mana undan gapiring aka, shuning uchun buni 12 mingga avtokreditga chiqarib berib yuboramiz. Naqd bo'lsa 11,5 mingga berib yuboramiz. Naqqa 11,5 mingga berib yuboramiz. Lekin bez probek 0, 70 km yurgan. Bu Onyx avtomashinamiz. Onyx avtomashinamiz. Xo'p. Bu avtomashinamizni esa bechora bu to'g'risini aytsam tug'ildi-yu o'ldi. Hamma biladi buni. Chunki Gentra'dan ham ortda qolib ketdi. Bu narxi Gentra'dan ham o'zi davlat bahosi buni 190 millionmi, 195 million. Bu 4-chi pozitsiyasi, bez lyukligi, avtomat, monitori bor, hamma narsasi bor, faqat lyuki yo'q. Lyuki yo'q. Bu juda yuqqa ekan. Lyuki yo'q. Shunga qiladi. Ha, shunga qoldirib yuboradi. Lyuki yo'q bu avtomashinani. Xo'p. 5200 dollar bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lov esa 5 million 400 ming so'mni tashkil qiladi. 5 million 400 ming so'm. Boshida 5200 dollar bilan chiqarib beramiz. Barcha xarajatlari ichida, barcha rasxodlari ichida bemalol olib ketishlaringiz mumkin. Endi o'ylab ko'ringizlar. Gentralar
aylık dolabı 5 milyon 900'den şunaka çüşüp duruyordu. Bu 5 milyon 400 isimden çüşüp duruyordu. Bu davlat bakası bu Cemtira'dan bu kımmat. 50 milyon kımmat, 40 milyon kımmat. Lekin beçara bunu doğrusunu etsem, demeydiler bu bizim sayılaydıgın bulganı için bunu doğrusu adamdan onça haklaşmadı. Böyle yani kimdir haklar, kimdir, kimdir yakardı. Lekin 90% adam Cemtira olsa, 10% adam 12 salışı mümkün. O zaman Xorazmlar diyeyim, etibar bergen bu selayın köp cöylerde alınan özünü devlet bakası da satılıp durdu bu 12'ler. Özünü bakası da hem daha ziyanlığı satılı yaptı. Lekin Kabul Cemtiralar haliyem trendde. Faydası bile satılı aldı bunlar. Elbette. Bunlar hayatta zararlı bile satılmaydı. Dikkan bu. Şimdi. Şimdi ise ne bakalımız? Ok ve kora kobuzlarımız bilen tanıştıramız. Kiyen fakat halkımız sever Labo ve Damaz avtomaşinaları bilen yurttaşlarda tanıştıramız. Kiyen yine kendi savol cevaplar bilse canımız size verişke hareket kılamız. Gittik. Bilesi malini vada verge otam. Buldu. Bir çelege. Bir çelek malina otam vada bergan. Men çünkü malina bog'larigacha ko'rgan otamda. Ko'rsatdim sizlar. Shunday. Boshingizdan qotilar mana endi. Yo, otam borku, otam 2 oydan beri keladi, to'g'rimi? Tamam, oxiri mana o'zimizni oladigan bo'ldingiz ha? Tamam, Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi kunlarga buyursin, ota. Bozorga hech kim ishonmasligi kerak. Yo, aka, ko'rib turib aytamaqchi bozorga ishonmasin. 60 million 70 million gacha kelib bo'lsa. Xulosa. Shunday. Bozorda meni o'zimni ham aldadilar-ku. Men YouTube'ga aytganman. Men o'zimni ham kiydirganlar bozorda. Ochiqcha gap. Probeglarni. Probeglarni ko'rsatdik-ku mana. Endi mashinada kraska yo'q deb turib, krishasida kraska borlardi. 10 talab Gentra'ni qo'yib, "Bratan, bizlar yolg'on gapirmaymiz" deganlari videolarini olib qo'yibman. Videoları turibdi, yolg'on gapirmaymiz. Shu uchun 1 million 900 qanchadan chiqdi? O'shani 5 million 600 dan chiqardi. 5 million 600 dan chiqardi? 1060 ga ko'paytiring endi, qanchaga bo'ladi? Ana, 42 million chiqyapti. 42 million. Shunday. Aytaman-ku, bozorda mana tan narxini. Qarang, bozordagi ismlarni nima? Bozorda bor-ku bozorda tan narxini, ba'zilari hammasi ham emasdir. Ba'zilari shunday-ku, 70-60% avtokreditchilarni bir-biriga topshiradi, bir-biriga topshiradi, unisi bunisiga topshiradi. Tan narxini arzon ko'rsatganlarda bularga. Lekin oylik to'lovi biznikidan 700 ming qimmat. Tan narxi biznikidan 1000 dollar arzon. 5 yilga bo'lsa. Lekin oylik to'lovi 700 ming qimmat. Mayli Alloh insof bersin ularga ham, ha ota. Bir chelak malinani kutaman. Joning sog' bo'lsin. Bizni deb mana Rossiyada mana yurtdoshlarimiz mana shu Rossiyadan kelganlarga gasnisa, bizin, pollik hamma narsa qilib berasizlar. Aka, bu chiziq chizib qo'ygansizmi buni? Ha, mana chiziq. Aka, mana chiziqdan bunday qarasangiz kayf qilasiz-da. Men mazza qilaman-da mana qarang. Mana. Mana soldatlar qanday bir qator turadi-ku, mana shu Smirna bo'lib. Mashinalarim ham mana shu Smirna bo'lib turadi-da, qarang, turishini. Ko'rdik. Boshqacha bo'lib turadi-da, aka. Mana Xorazmchasiga anov gap bor-ku, qilgan ishinga mazza qilgin, kayf qilgin degan. Bular qoralari bor, mana xohlagan svetingiz bor, mana. Bular oqlar, mana bular qoralar. Qora bu, chista. Bular qora, chista. Shokolad svet anovi. Mana bu choko svet mana. Aha. Shokolad choko. Hamma rangdan bor. Hamma rangdan bor. Bu qoralar, oq, chokolar. Bular esa 4,5 ming dollar bilan chiqadi bosh to'lovi. Aha. Oylik to'lovi esa 4 million 960 ming so'mni tashkil qiladi. Bu 5 yillik. 5 yillik. Lubo joydan so'rab kelaversinlar. Bundan arzon qilib bermaydilar. Ko'rib yuribmiz. Mana odamlarni ko'ryapsizlar, qani aldaganlar. Tan narxini arzon ko'rib, joni yongan. Nechtasi keladi? Aka, 20 kun sarson bo'ldim, 15 kun sarson bo'ldim. Meni aldadilar. Bosh to'lovimni oldilar. Meni sarson qildilar. Yo'q, reklamalarga chiqaradilar deb turib, ko'pchiligi jahl bilan keladi, ko'pchiligi achchiq bilan keladi. Rahmon aka, sizni oldindan kuzatib boraman deb turib. Aka, Labo'larni bir nimasini aytasizmi? Aytamiz, albatta aytamiz. Ketdik, Labo Damazlarimizni bir ko'ramiz. O'zimizni jaydar akalarimiz minadigan Labo. Konechno. Soqqani qiladigan
Boşuna. Labolardan narx singandir bu masaga. Ha, labolardan narxi ozgina tushdi. Damas lekin tushmadi. Damas yomon qotib turibdi. Ha, yangi. Labo ozgina tushgan, Damas vashi tushmagan. Ishonasizmi? Ha, bular uje sotilgan. Ha, bular sotilganmi? Bular sotilgan bular. Ha, bugun aka aytayman-ku, mana sotilgan mashinalarni qarang. Sotilgan mashinalarda. Nima deyapman? Hammasi sotilgan hozir. Egalarini ham olasizlar kerak bo'lsa. Bizda bilasiz-ku anaqa yolg'on gap yo'q. Qizlarim YouTube ga tushib qolmasin. Xo'p. Dema, labo bunga ham zalog berilgan mana o'sha. Bu ham ketdi, aytdim-ku. Hamma sotilgan ekan. Sotilgan. Mana bular ham sotilgan. Mana aka. Mana 051 labo rax. Bo'ldi, sotilibdi. Rahmonov Arslon. Mana 051 sotilgan bu ham. Bunisi ham sotilgan mana. 506, 506 bu ham sotilgan. Zakalat berildi bu. Ha. Damatlarimiz ham qolmadi, to'g'risini aytsam. Endi faqat ichkaridan olishimiz mumkin. Ketdik, iloji yo'q. Shu yerdan shuni narxini bilib. Narxini aytib ketaversak bo'ladi, bo'lmasam shunday qilamiz. Albatta. Qani. Xafa bo'lish emas, nomer yo'q-ku. Ha, yo'q. Bor, izi bizda tugamaydi-ku, VIP-ku bu mashinalar. Labo avtomashinamizni $3,250 bilan beraman. Qancha bilan? $3,250 bilan. Barcha xarajatlari ichida. Oylik to'lovi esa 3 million so'm. 3,100,000 so'm. Oylik to'lovi. Aka, 3,800,000 so'm edi. Esingizda bormi? $2,200, $2,000 bilan chiqarib bergan vaqtlarimiz. 100,000 so'mdan-da. 100,000 so'mdan. 3 million bo'lsa kuniga 100,000-dan. 100,000 so'mdan. Lekin hozir mana bizda ham labo bor-da. Dadam bir kunda 300,000, 250,000 eng kamini topadi. O'ynab. Bitta shaharda ko'p lekin, ha? Ha, aka, aytayapman-ku. Bitta narsa dostavka qilib berding, 150,000 so'm deydi. Ha, shunaqa. To'g'risida? Ha. Xo'p. Endi aka qulay bo'lib qoldi-da. Masalan, bir 4 ta narsamizni olib bir joyga olib borib bersam, KAMAZ chaqirib yurmaysiz. To'ppa to'g'ri. Gazel chaqirib. U eng qizig'i hamma joyga kirib ketadi. Ha, lobo joyga kirib chiqib beradi. 3 million dedingizmi oyiga? 3,100,000 so'mda tashkil qiladi. Endi esa Damazimiz. Orqasida Damaz. Mana bu Damaz Nina. Nima qilamiz Damazni? Bir Damazni buni borku. Mana shu Damazni kelganiga borku bir oy bo'ldi-da. Mashinga ya? Ha, hech kim olmayapti shuni, ishonasizmi? Sabab? Sabab qayboq svet bo'lgani uchun. 50 ta 100 ta Damaz sotdim. Mana shu ketmaydi-da. Mayli, bunday qilamiz. Mana shu mashinga bonus qilamiz, aksiya qilamiz, aksiya qilamiz. Shu o'zi bor-ku Rahmon aka. Nega jahlimga tegib yuribsan-da? Shu Damazga seni qo'yib berib yubordim-da. Sen keraksan-da menga. Bunday qilamiz. Mana shu Damazni bor-ku. Hop, $3,000 bilan berib yuboraman. 3000 bilan. Ha. Oq, mokri Damazlarni 3,500 bilan beraman. Mana shuni 3000ga beraman. Mana shuni 3000 bilan beraman. Oylik to'lov esa 3,250,000 so'mdan tushadi. 3,250,000. Tekin aka, tekin. Lubo joyda so'rasinlar. Bunaqasi yo'q-a? Endi qarang. Oq mokri Damazlarimizni tan narxi naqqa bo'lsa 9,500. Bozorda ham so'rayursinlar. 9,500. Lubo joyda so'rasinlar. Ha, naqqa 9,500. Cheres bankka 10,000 qilib beraman. Aha. 10,000 qilib beraman, halol qilib beraman. Odamlarga o'xshab 9,400 qilib beraman, bratan, 9,500 qilib beraman deb, mana grafikdan bir $1,000 tiqib olmayman. Qilmayman shu ishni. Halol. Ana negativchilarga esa aytadigan gapim, Xudo insof bersin. Albatta. Ha, ular ana shunaqa 9,500 deb tiqib yuboradigan, $1,000 tiqib yuboradiganlar gapiga ishonishadi. Bizga o'xshab, mana bizga aniq gapni aytadigan odamlarga aka haqiqat achchiq bo'ladi-da. Achchiq haqiqatni ko'pchilik eshitishni xohlamaydi. To'ppa to'g'ri. Ko'pchilik. Haqiqat shunaqa bo'ladi-da. Xudo rahmatli Sherali Jo'rayevni bir so'zlari bor. Yaxshidir achchiq haqiqat, lek shirin yolg'on yomon. Ey jonim, shu shirinlarga aldanib qolgan yomon dedi-ku. Shoir bo'lib ketding-a. To'g'rimasmi, Nina? To'ppa. Endi Nina bu bir oilamizni a'zosi bo'lib qolgan, o'zimizni bir singlimiz, ayolim ishonib qo'yibdi, ayolimni o'ng qo'li, shu uchun bemalol ishonib qo'yibdi meni oldimga. Shu uchun Nina bilan ba'zida yurtdoshlarimiz zerikib qolmasin deb hazil-huzul qilamiz-da, Nina. Nima deding?
Qavamasang ha. Bu sotilgan bu ham aka. Bular mana sotilgan, mana egalari olib chiqib ketyapti o'sha. Hozir yuvadilar, benzinni quyib beradi. Bular hamma sotilgan mashinalar mana. Aka, soat mana 7 bo'ldi. Mana hali ham xodimlarim qancha odam ishlayapti. Keling mana o'ynaydi orqasida. Ha, mana oynadan oling mana shularni. Hammasi jivoy bo'lsin. Odamlarni oling mana. Qayerda avtosalonda ko'rgansiz shuncha odam? Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Iloyim. Ko'z tegganda ko'zi o'lib tushsin. To'g'risi. Ko'z tegmasin. Shuning uchun qancha bo'lsa yurtdoshlarga qulaylik, yaxshilik, qo'ldan kelguncha nima deydi, yordam bersangiz, mana shunday ostonangiz, mana shunday joyingiz odamlar to'lib, toshib turishadi. Yordam qo'lini cho'zsangiz, mana shu yerga Rahmonali sizni so'zingizni eshitdi-ku, sizga qaramay keldik deydiganlar mana bundan. Men rahmat aytaman shularga. Yo'llarda ham mashinalar bormi? Mana VIP, mana ishni qarang, ish jarayon. Bular hammasi sotilgan bular, aka. Bular hammasi sotilgan, mana. Mana egalar, mana egasi o'tiribdi, bratan o'tiribdi mana. Mana, mana egasi. Suhbat tortamiz. Mana olib bugun mana aka olib chiqib ketyapti. Bugun shular uzoqroqdan oling, mana aytaman. Mana shu akam intervyu bergan, mana shu avtomashinani oldim deb turib, mana kechikpayt olib chiqib ketish jarayoni. Bugun Afsona TV'dan ham ko'rishadi bo'lmasa aka. Ha, конечно. Aka qayerga ketyapti, xudo xolasa? Zangiota ketyapti. Zangiota? Shu yerga ekan, Toshkentda o'zida ekan, ha? Aka, yaxshi kunlarga buyursin. Necha pul bilan chiqyapti aka? Shuni ayting, realni. 3800 bilan avtomat. Gap yo'q. Aka. Ana az yurtdoshlar, yurtdoshlarni o'zi bilan gaplashish kerak. Xalqni o'zi bilan. Hammas aka, bugunda o'ziga 20 ta kamida mashin. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Tinchmi? Charchamaygina? Ishlar yaxshimi aka? Rahmat. Bolalar qarashdimi? Yo'q, atlichno. Kamchilik yo'qmi? Yo'q, mana. Bu mashinni oldingizmi? Oldik, o'g'ilchaga. Uy qayerda aka? Uy asli Surxondaryo. Surxondaryo. Qayerdan? Sherobod. Sherobod ha? Men bilasizmi qayerdan? Sizam o'zim Denovdanmi? Denovdan. Ya, yo'q, g'alaba. Qani? Denovdanmi dedilar. Aka, necha pul to'lov qildingiz? O'zingiz ayting realni. 4700 to'lov qildim. Jentra avtomat. Full varianti. Look, avet, hamma to'la, eng oxirgi fazasi. Necha yilga oldingiz? 5 yilga. O'g'ilchaga niyat qilib olverdik, nasib kelsinlar to'ylarga yaxshi kunlarga bosadi. Sizga yoqdimi? Hamma yotib surishtirgansiz birinchi o'rinda. Hammasi so'rab, surishtirib kelyapsiz. Liderga keldingizmi? Ay, gap yo'q. Mana bizni klientlar mana shunday dalg'unli hammasi. Ana bir simsizga tikka turadigan qo'chqorni endi so'yasa damlab turib. A, bizni ham chaqiring-da aka. Qolamiz. Javob aka. Javob aka. Javob, yaxshi kunlarga buyursin aka. To'ylarga buyursin, zemlar. Keldi xizmatda sizlarga qarshamang. Rahmat aka jonim. Yaxshi kunlarga buyursin aka jonim. Rahmat. Aka, rasa xursand aka. Ya, конечно. Ya, odam uyiga aka, odamlar Matiz olib olmayapti. To'g'ri bo'lmaydi-da. Конечно. Biz men Nexa 11-ni bitirganimda otam velik olib bergandi. Velik. Bu kelma navbat, endi bu palaydi garishman, hozir 10-chi sinf o'g'limga niyat qilib jentro beryapman-da, u hammaga ham emas u aka. Mana shunaqa, har kunga ham emas. Yaxshi kunlarga nasib qilsin iloyim aka, to'ylarga buyursin. Bu xursandchilik nima deydi, bu juda ham ajoyib-da, do'stlar. Bu mana o'zim ham dadamga, dada mana Nexa. Конечно. Nexa 2 o'sha vaqtlar Nexa 1 edi. Nexa 1 2006-yildan yangi chiqqan vaqtlarida Nexa 1 lyuksidan olay deganda, yo'q, prostoydan ol deganda ozgina xafa bo'lganmanda, oxiri pul yig'ib ozgina lyuksidan olganmanda. Lyuksidan olgan vaqtimda o'shandaqa o'sha xursandchiligim mana hozirgi akani xursandchiligidek juda ham cheksiz bo'ladi-da aka. Odam yaxshi kuniga. Mana Damazlar, mana. Mana Damazlar VIP. Bor, xohlaganidan bor. Bir bonus qiling bu Afsona TV kanalidan chiqqan insonlarga bir qandaydir. Damazlardimi? Aha. 3.5 ming bilan chiqarib beraman deydim-ku, to'g'rimi? Albatta. Bo'pti, sizni obunachilaringiz uchun bor-ku. $3,350 bilan chiqarib beraman. Damazdan yana $200 kamiga. Qoradanchi.
Bek Buxorodan kelsam mana sizler için aka. Qarang, bitta narsa Bek Buxorodan keldim, Afsona TV'dan keldim dedi-ku. Mana sözümüz söz, benzin, polligi hamma narsasi qo'yib beriladi. 150 o'zi tushib yubordingizmi? Ha, 150 dollar mana aka mana. Yolg'on gap yo'q, mana oling. 3600 bilan chiqadi. 3350 dollar bilan kelib olib ketaversinlar. Ochiqcha gap. 3350 dollar bilan polligi bizini hamma narsasi ichida. Hozir bu 250 dollar bo'lamiz shunda? Ya 350 dollar. 250 dollar skidka. 250 dollar skidka. Oylik to'lovi bor-ku mana. 3,250,000 so'mda tashkil qilib turibdi. Mana shu holatda ketadi. Mana shu holatda ketadi. Nomeri hammasi ichida. Ba'zi birlar aytadi-da, aka, hozir bittan 150, 250 oldi-yu, nimaga tiqib qo'ymaydimi deb. Yo'q, yo'q, mana aka, mana. Mana oy-moy mana shu pulni to'laydi, tamom mana. Yaqinlashtirib ko'rsatinglar jigarim. Mana. Mana ketdimi? Aha, mana. Narx-navosi kerak mana. Bu kam emaydi, bir xil narsa keladi. 3,250,000 so'mdan oy-moy to'lanadi. Bosh to'lovi esa 3600 bilan chiqqan Bek Buxoro Afsona TV'dan keldim desa 3350 dan olib ketaversinlar. Gap yo'q. Sizlarni aytib kelsa 3350 dan olib ketaversinlar. Ad dushi. Bo'laveradi. A bu taraflar ham terib yuboribsiz, bu taraflar ham. Ha, VIP. Hozir mana ko'rsatamiz mana. Mana shunday yurgan vaqtimda bizni Bobigimiz kelib yurardi, boshidan silab qo'yardik, ha? Esingizda bormi? Bobikni qo'yib qo'yaman, mana Bobikni mana shu yerga, mana shu yerga qo'ying videoni Bobikni. 500 dollar beraman Bobikimni ko'rib olib kelgan odamga. Va'da, va'da. Bo'ldi. To'g'risi, nima deydi? Mehrim tushgandi-da. 300 dollarlik, 500 dollarlik manasalar it olganmiz-ku, boqqanmiz. Albatta. Undaqa bir mehribon, unday bir aqlli it bo'lib chiqmaganda, bu bechora o'zi kelganda. O'zini parvarishladik, yuvintirdik, cho'miltirdik, uni ovqat berdik, oyoqlari singandi, yomon ahvolda edi. YouTube'da oldin ham aytganman, boshda kelgan vaqtlari semirtirdik, uni chiroyli qildik, bolalarim bilan o'ynardi. Endi shuni kimdir o'ynab ana bu olib ketib qopti-da. Mobodo ko'rgan odamlar bo'lsa 500 dollar va'da. Söz. Lavs. Endi Bobikni rangini bilib qolsa o'sha Bobikni olib kelish beramga ish qilib. O'sha Bobik. Bobigim o'sha. Nima Bobik, to'g'rimi? Ha, Bobik deganimdan o'zi oldimga yugurib keladi u. Aka, bu mashinam tayyorga turibdimi? Tayyor, startda. Startda. Startda hammasi. Bo'ldi. Qoralari ham bor mana. Yana bitta aytaymi, yana bitta. Trekker qolib ketdi lekin. Trekkermi? Ha. Trekkerni qo'yib turing, hozir men Gentra'ni bitta skidga qilib tashaylik. Boshqa skidga qilasiz. Bu Gentra'ni bezlikligi. Ha. Avtomat. Puli kamroq bo'lgan yurtdoshlarimizga. Hop. Bezlik bo'ladi. Aha. Avtomat bo'ladi lekin. Hop. Yaxshi ko'rinib turibmanmi? Zo'r. Puli kamroq bo'lgan yurtdoshlarga bor-ku, 3800 dollar bilan Gentra olib ketsinlar mana avtomat. 3800 dollar bilan. Faqat luki yo'q. Barcha ishlari ichi, hammasi ichida. Faqat luki yo'q. Luki yo'q. Ana. 3800 dollar bilan Damas 3300 bilan chiqyapti. Albatta. 3800 dollar bilan toychoqda avtomat korobka. Fu, maza qilsinlar. Damas 3350 dollar bilan chiqaraman. 3350 dollar bilan va'da qildim. Bezluklar oqlari ham bo'lgan, ha? Xohlagan svet bor. Aka, mana meni bitta shekilli. Ha, mana ish jarayonini ko'ryapsiz-ku. Soat mana 7-8 bo'lib, uravur bo'lyapti, uravur. Ko'rsatmasin. Mana bu yoq. Katta bazasi. Ye, bor ekan uchun. Ha, bizda hamma narsa bor, aka. Hamma narsa bor. Aka, mana qovushni xohlaganidan bor mana VIP. VIP. Qancha kerak? Chang bo'lsa yotdi bechoralar, egalarini kutib yotibdi. Mana 1000 dollar, 1500 dollarga zarariga bo'lsa sotaman. Keyin arzoniga olamanda, yana tushib tursin, foydamni qo'yib sotaman. Nima bir aylantirsam zararimni qoplab olaman. Bir aylantirsam. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Sotib yurtdoshlari mazza qilsin. Tushdimi, tushgan vaqt olsinlar. Bu yoqda ham bor aka. Ay, sotilyapti, ko'rdingizmi ular nima? Qani bu kobaltlarimni nima qilay? Mana yo'q qo'yibsizlar mana. Mana kobaltlar VIP. Bugun aka o'rtacha hisobda nechta sotildi? Kamidami? Kamida.
Sredni. 18 talar ketdi. 18 ta. Kecha boshladilar-da. Hujjat bo'lgan. Aha. Uchtasini Endi hujjat bo'lyapti-da. Hozir 15 ta hujjati bo'pti. Uchtasini hujjati endi bo'lyapti-ku. Ha, ha. 18 ta. Ha, bugun bizda xudo xolasa qolmaydi. Bugun kelgan odam bugun ishi bitmay qolsa, ertaga bitiradigan bo'lsak, gasinsalarimiz VIP. Gap yo'q. Ana shunaqa gaplar. Endi yana qanaqadir savol-javoblar bo'lsa, chiroyli-chiroyli savol-javoblardan beringlar. Yurtdoshlar bir maza qiladigan savol-javoblardan. Fon normalni bo'lsa, normalni turaman. Agar normalni bo'lmasa, eshik oldiga turib gapiramiz siz, eshik oldiga turib gapiramiz. Yaxshi, sal tinchroq. Ha? Hozir mashina tugab qolmaydimi axir? Xudo xolasa biz mana reklama boshladik. 10 kungacha javob beraman. Mana shu narxiga 10 kungacha. 10 kungacha ushlab turaman. Ya'ni 20-yilgacha. 20-oktyabrgacha ushlab turaman. 20-oktyabrdan keyin narx necha pul bo'lishini uni Alloh biladi. Mosh shunaqa narx bo'lib qolar, mosh yana tushib ketar. Lekin tushib ketmasligiga 90% garantiya beraman. Ilafda kreditaga 3 yildan 7 yilgacha, shunaymi? Yo'q, 3 yildan 5 yilgacha bo'ldi. 7 yillik yo'qoldi. Hozirgi berilib turgan savol, mana savol berdingiz. Hozirgi berilib turgan narsa bu Kapital Bank o'ylab topdi yurtdoshlari uchun, mijozlari uchun. Bu hozir bitta kredit berilyapti-ku, aslida ikkita kredit. Bittasi mikrozaym, bittasi esa boshqacha kredit. Boshqa banklar hali unaqa qilgani yo'q. Çünkü bu bank baribir yo'lini topadi yurtdoshlar uchun. İkkita grafikni bitta qilib biz to'g'rilab chiqarib beryapmiz odamlarga. To'lov bitta bo'ladi. O'zlari ikkita grafikka bo'lib to'lov olaveradi o'zlari bankni o'zida. To'lov bitta bo'ladi. Xo'p, endi savol aka. Nomingizga kredit bo'lsa aka. Moshina olsak bo'ladimi? Vaqtida to'lab yurgan bo'lsa, ha, bo'ladi. Zamishini bo'lmasa? Ha. Qarzdorligi oyma-oy vaqtida to'lab yurgan bo'lib, prosrochka, rasrochkasi bo'lmasa, ha, albatta olaveradi. Qancha olasa shuncha. Shunday. Bitta odamga nechta kredit masalan moshina mumkin ikkita moshina olsa bo'ladimi? Bir odam yo'q. Ishonchli odam bo'lsa, qancha olasa shuncha kredit beriladi. Qoplarsa deyapti-da hozir. Ha. O'sha ish jarayonini tekshirib chiqiladi. To'lab bilishiga ko'zi yetsa. To'lab bilishiga ko'zi yetsa. Ha, aniq, normalli odam bo'lsa, qancha xohlasa shuncha beriladi. Qarang aka, yana bitta savol. Hozir tashqarida nimani ko'rsatdik? Bonusni, ya'ni bitta tracker, ikkita kobalt qo'yib qo'ydingiz. Shunday. Unga qanaqa qatnashadi odamlar? Mana avtomashina olishyapti-ku. Xo'p. Ertadan boshlab avtomashina olgan odamlarga mashinaning raqami, mana bunday qog'oz bo'ladi, telefon nomerlari hammasi yoziladi, o'ralib-o'ralib. Bundan bir 8-9 oy oldin biz juda ham katta bitta Damas, ikkita Umra safari, 40dan oshiq bitovoy texnika va 400 odamlik qilib Navruz bayramini qilib beruvdik. O'shanda ham bir 60-70 ming dollar rasxod qilganmiz. Bayram qilib yurtdoshlar uchun chiroyli qilib berganmiz. 300 odamga mo'ljallagandik. 700 odam kelgan o'shanda. 700 odam. Osh yetmay qolib, 50-60 kilo osh yetmay qolib, besh qozon degan oshdan borib osh sotib olib kelib odamlarga tarqatib berganmizda. Millat qilish uchun emas, просто shu daraja bizni kuzatib boruvchilarimiz, bizga ishongan odamlarimiz ko'p bo'lganligi uchun. Ochiqcha gap. Xo'p, keyin boyagi savol aka, dediniz, bitta stop qoling, bitta stop qoling. Xo'p, demak, hozir savol berdingiz. Aka, u o'yin qanday o'ynaladi deb turib savol berdingiz. U o'yin shunday bo'ladiki, avtomashina xarid qilgan odamlar ortiqcha bir sim pul to'lashmaydi. Uni yurakdan qo'yildi, omadli xaridor. Kim omadli xaridor bo'lishi mumkin? Xaridorlarni ichidan. Xo'p, avtomashina xarid qilgan odamlar telefon nomerlari, avtomashinasining raqami va texpasportini, mashinaning raqamlari yozib qoldiriladi. 10-noyabrda, 10-noyabrda o'sha barabanda nechta mashina sotilgan bo'lsa, shu birgalikda blogerlar bilan birgalikda barchalari 10 kishi bo'lamizmi, 15 kishi bo'lamizmi, jonli yig'ilamizda, jonli efir qilamizda. O'zlari tortishadi. Bolalar kim xohlasa o'zi tortishadi. Kimga chiqsa shuni baxti. O'shanga beramiz.
Kimga chiqsa o'shanga beramiz. Xo'p. Bu mana savollaringizga javob. Xuddi shunday bo'ladi. Unga ortiq birovsin, birisim to'lanmaydi. Uni yurakdan qo'yadi. Sotib olgan insonlar qatnashadi. Ha, sotib olgan odamlar qatnashadi. 20-slovgacha. 11-slovdan 10-noyabrgacha. Ha, bir oy. Bir oy. Bir oy davom etadi. Aka, endi qarang. Endi viloyatni nomerini ham shu yerdan taqib beramizmi? Hamma shu yerdan taqiladi. 10 viloyat nomerimi, tashoblismi? Toshkent shahar nomerimi hammasi. Ming bor uzr so'rayman, ozgina charchab qoldim. Ertalabdan beri piyoda yuribman. Mashinaga ozgina suyanaman. Shuning uchun aziz yurtdoshlar, noto'g'ri tushunmaysizlar. Kun uzog'i bugun tik oyoqda yuribman. Aka, endi qarangda, hozir narxlar tushdi-ku. Aha. Nima sababdan tushdi deb o'ylaysiz? Narxlarmi? Ha. Narxlar tushganining sababi birinchisi banklar yopildi. Biz xudodan so'ragandik, mayli banklar yopilsin. Narxlar tushsin deb Allohdan videolarimizda yurtdoshlarimiz meni kuzatib boruvchilar bilishadi. Xudodan so'ragandik, narx tushsin deb ko'pchilik do'stlarimiz aka narx tushsin, biz ham mashin minaylik deyishganda, o'sha vaqtda Allohdan so'ragandik, nima deydi, mash o'sha duolarimiz ijobat bo'ldimi? Banklar yopildi, 15 kunga bo'lsa ham narxlar tushdi. Tushganda lekin odamlar baribir odamlar norozi bo'lishdi, bank ochilsin, biz avtomashina olishimiz kerak, Rahmon aka, birsim eksim arzonmi qimmatmi xudo bersin. Ha, 4000 qo'limizda 5000 pulimiz bor, o'sha 15000 20000 pulimiz yo'q, uni qachon yig'amiz, bank ochilsin aka, qachon ochiladi, ochilsa telefon qilasiz deb qanchadan qancha odamlar telefon nomer berib ketgan, hali vaqtimiz bo'lgan yo'q telefon qilishga. Sababi uspet qilmayapmiz. Kelgan odamlarga mashin berishga hozir uspet qilmayapmiz. Ochiqcha gap. Dokument, bank. O'sha shuni hisobiga bank yopilganini hisobiga mashinalarning narxi tushdi. Endi qay ko'tarmaydi aka? Albatta, baribir ko'tariladi mashinalar. Yana ko'tarilidimi? Yana ko'tariladi. Sababi mana qarang, o'ylab ko'ring. Misol keltirib beraman, misol. Guruch 10 tonna guruch sotuvga chiqdi. Guruch odamlar olib ko'p olib boshlagan sari guruch kamaya boshlaydi. Albatta. Kamaya boshlaganini bilgan guruch puruchlar esa ko'proq guruchni narxini ko'tara boshlashadi. To'g'rimi, noto'g'rimi? To'g'ri. Xuddi shunday bo'ladi-da. Mashinalar ham qanchalik ko'p ketgan sari shunchalik narxi oshib boradi. Mashinalar qanchalik sotuvga sotilmay qolgan sari shunchalik narxi tushib boradi. Yurtdoshlarimizga yana bir arzonroq qilib berasizmi aka? Masalan, hozir men arzon holatda turibdi. Shunda arzon holatda buni 10 kun ushlab tura olaman men o'zimda bor narsani arzon berishga. Chunki YouTube ga chiqib gapirgandan keyin ertaga mashin ko'tarilib ketdi, ertaga. Chunki ko'tarilishi aniq 2-3 kundan keyin. Chunki uje bugun sezila boshladi. Bugun uje mashinchilarga telefon qilsak, banklar ochilibdi deb 100-200 dollar uje qimmat ayti boshladi. Endi yurtdoshlar faqat nima noto'g'ri tushunib, banklar yopilsin, narxlar tushsin demasinlar. Unday deydiganlar mashin olmaydigan odamlar. Unday emas. Banklar ochilsin iloyam. Xalq maza qilsin. 2000 dollar bilan mashin minsin yurtdoshlar. Narx tushsin iloyam. Narx tushsa tushishini boshqa yo'llari bor. Uni ham xudodan so'raymiz birgalikda. Birgalikda so'rasak, albatta narx tushadi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Narx tushishi yana nimaga bog'liq deb o'ylaysizlar? Mana sizlarga savol. Avtosalon ochilsa narx tushadi? Ha, ana malades. Avtosalonni ochib tashlashsa, Avtosalonda erkin bo'lsa, erkin bemalol bo'lsa, qanisha narx tekin bo'lib qoladi, tekin. O'zining narxi. Hozir pulga zarli odamlar o'zining narxidan 500 dollar kamiga sotdilar. Eslaringda bormi? Shunaqa. 500 dollar kamiga. O'sha vaqtlar ham banklar ishlab turdi. Lekin avtosalonlar ochiq edi-da. Bemalol to'lov qilsa bo'lardi. Ha? Ha. Boya tashamadimmi? Yetdingmi? Yana bitta savol qolib ketyapti. Aka, masalan, 5 yilga olyapti kreditda. Orada masalan pul bo'lib qoldi-da, 1 yilda yoki 2 yilda yopib qo'yapti. 1 yilda yopsa foizi qana bo'ladi? 1 yilda yopsa 1 yillik foiz to'laydi. Ha. 6 oyda yopsa 6 oylik foiz to'laydi. Sug'urta pulini qaytarib oladi. 15 kun, 20 kun ish kunida sug'urta pulini qaytarib olish imkoniyati bo'ladi bemalol.
Oxirida nima deyolas endi obuna, mana shu obunachilarimizga mana. Oxirida mi? Yurtdoshlarimizga. Yurtdoshlarga mana hozir ko'rdilaring. Rossiyalardan kelib turibdilar odamlar. Men mehnatda yurib, Allohni tanidigan nima deydi? Shu uy joy qilaman, mashin qilaman, shu farzandlarim bilan baxtli yashayman degan insonlarni ko'ngli ochiq, qalbi toza insonlarni duo qilamiz. Boshqa nima qilamiz? Chiroyli. Allohdan so'raymiz. Allohim, ilohim, musofirda yurgan yurtdoshlarimizni qani ilohomin musofirda yurgan yurtdoshlarimizni ishlarini rivojini berib, kistalari pullan to'lib, toshib, farzandlari, ota-onasi bag'riga sog'-salomat yetib kelishlarini Allohdan so'rab qolamiz. İlohim, kimning-kimingda yaxshi niyatlari bo'lsa, ana shu yaxshi niyatlarga yetirib, har bandani Allohim yaxshi narsalarga yetkazishda ilohim nasib aylasin. Sizlarni ham ishlaringizga rivojini bersin ilohim. Akukachiligimiz abadiy bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtimizga ilohim ko'z tegmasin. Yurtboshimiz omon bo'lsin. Mana shunday bizni o'ynab, kulib, bemalol gapirtirib qo'ygan yurtboshimizni boshi omon bo'lsin ilohim. Kimni ko'ringda yaxshi niyatlar bo'lsa, Alloh ham shu yaxshi niyatlarga yetirib yursin ilohim. Amin. Allohu akbar. Aka sizga ham rahmat. Ishlaringizga omonlik. Ko'rishguncha yigitlar, ishlaringga sog'lik. Mana hamma gapni gapirib bo'ldi. Keyin yana bitta narsa. Bek Buxoro Afsona TV mana shuni ayt. Ikkalaringizni ham kanallaringizda kim zo'r kommentariy yozgan va kommentariyasi chotki bo'lib ketgan. Zo'r bo'l, like zo'r yiqqanlarga 5 kishiga siznikiga, 5 kishiga siznikiga $50 har bittasiga beraman. Podarkasi. Shuni kartasiga tashlab beramiz. Kim zo'r so'z aytib, o'sha so'zi kim ko'p like yiqqani bo'lsa, albatta bizni Lider Avtositiga o'tib obuna bo'lib qo'yish va like bosib qo'yishni unutmanglar. Sog'likda ko'rishguncha aziz yurtdoshlar. Qanaqa fikr endi masalan? Yaxshi fikr. Do'stlar, Lider Avtositi haqida avtomashina olib ketganlar bor, bizlarda mehnatimizni ko'rganlar bor, bizlar olmoqchi bo'lganlar bor. Qancha ko'p like yiqqan kommentariy bo'lsa, o'shalarni 5ta 5tasiga $50 yurakdan prosta podarka qilamiz. Keyingi kelishimizda nima? Keyingi kelishimizda o'shalarni menga mana ko'rsatasizlar, Rahmon aka, mana bu shuncha like yig'ibdi. Mana bu mana shunday like yig'ibdi deysiz. Prosta ad dushi yurakdan 5ta insonga deysiz-a? 5ta 5ta, siznikiga 5ta, bu kishinikiga 5ta. Kommentariyasi chotga chiqqan va albatta podpiska Lider Avtositiga bosilgan bo'lish shart. Sog'likda ko'rishguncha do'stlar. Mana akalar. Qancha mashina kerak bo'lsa, shuncha bor, eng qizig'i faqatgina like bosib obuna bo'lib qo'ygan insonga ham, mana Afsona TV'ga obuna bo'lib qo'ygan insonlarga ham $50 5ta insonga beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni asranglar.